Assalomu alaykum musulmon birodarlar. Mana Parijdagi shirklarni qaranglar. Mana bu shirklarni qaranglar. Bu shirk Germaniyada ham bor. Mana shular qanaqa niyatda qiladi? Bu niyatlari baxtli bo'laylik deb. Auzu billah. Buni qaranglar, shirklarni qaranglar. Buni qaranglar. Buni qaranglar. Beqa nafaqat, beqa hattoki musulmonlar ham shunday qiladi. Baxtimiz qufdek bo'lsin deb. Baxtlaring o'ladi inshaalloh. Mana shunday qil, buni qaranglar. Buni qaranglar. Subhanalloh. Parijdagi shirklarni qaranglar. Mana shu qulfni 2 yevroga oladi. Bular o'ylaydiki biz 2 yevroga baxtli bo'lamiz. Bular o'ylaydiki 2 yevroga biz baxtimizni sotib olamiz. Lekin afsus 2 yevro bilan o'zlariga jahannamni sotib olishgan. Bunaqa Yevropani hamma joylarda va hatto men shetda guvohi bo'ldimki, bu yerda musulmonlar ham mana shunaqa aqidada kelib baylab ketadi. Bu hammasi shirk va oxiratga katta zarari bor. Navoda farzandlarimga tarbiya beraylikki, mana shuna aqidada katta bo'lmasin. Bu baxt ochadimi? Bu temir, temir bu. Auzu billahi minash shaytonir rajim. Subhanalloh. Shirk. Allohdan so'ramaysanlarmi ya johillar? Johillikda subhanalloh. Mana